Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar va tinglovchilar. Men Termiz davlat muhandislik va agrotexnologiyalar universiteti agrobiologiya fakulteti o'simliklar himoyasi, agrokimyo, agrotuproqshunoslik kafedrasi dotsenti Xolmunina Gulchehra Qulmuninaman. Demak, bugungi darsimiz aynan o'simliklarni himoya qilish fanidan bo'lib o'tadi. Bugungi berilgan mavzuyimiz sabzavot ekinlarida uchraydigan kasalliklar va ularga qarshi kurash choralaridir. Demak, mavzudan kelib chiqqan holatda rejalarni tasdiqlab olamiz. Birinchi rejamiz albatta kirish, ikkinchisi pomidor kasalliklari va ularga qarshi kurash choralari, keyingisi piyoz kasalliklari va ularga qarshi kurash choralari, karam kasalliklari va ularga qarshi kurash choralari, sabzi kasalliklari va ularga qarshi kurash choralari. Demak, rejamiz xulosa foydalangan adabiyotlardan iboratdir. Shu bilan birgalikda tayanch iboralardan iborat reja tuzganmiz. Hurmatli kuzatuvchilar, tinglovchilar, tayanch iboralarni o'zingizga izohli lug'at sifatida olib olasizlar. Demak, bilamiz, qishloq xo'jaligida asosan sabzavot ekinlariga juda ko'p kasalliklar tushadi va bu kasalliklarga qarshi kurash choralarini biz albatta takomillashtiramiz. Va kerakli samarali bo'lgan kurash choralarini tavsiya beramiz. Biz bilamizki, qishloq hozirgi vaqtda sabzavot ekinlarida yalpi hosil 560-570 million tonnani tashkil etadi. Shundan bilamiz, yiliga biz asosan iste'mol qiladigan sabzavot ekinlari 100 kilogramni tashkil etadi. Shuning uchun, ya'ni oziq-ovqat xavfsizligida asosiy rol o'ynaydigan sabzavot ekinlarimizni kasalliklardan asrashimiz kerak va ularga uyg'unlashgan kurash tizimini joriy qilishimiz shartdir. Bilamizki, mana fitoftoros kasalligi pomidorga juda ham katta zarar yetkazuvchi kasallik turidan biri hisoblanadi. Bu kasallik qo'zg'atuvchisi fitoftora infestans kasallik qo'zg'atuvchisi hisoblanadi. Bu kasallik ochiq dalada va issiqxonada keng tarqalgan kasallik qo'zg'atuvchisidan biri hisoblanadi. Bu kasallik qo'zg'atuvchisi asosan fitoftoros salqin, nam ob-havo sharoitida keng tarqaladi. Ularni mana kasallik belgilariga qaraydigan bo'lsak, barglari osilib qoladi, kuyganga o'xshash dog' hosil qiladi, dog'larni paydo qilishi, shabnam bo'lganda ayniqsa bu kasallik bilan zararlanish yuqori darajada bo'ladi. Mana bu kasallik belgilari, simptomlari qarang, mevasida pomidorni, ko'rinishida saqlash davri, mana o'suv davridagi holati, mevalardagi ko'rinishlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Fitoftoros kasalligining rivojlanish sikli asosan barglarni butunlay chirishi, deyarli barcha o'simliklarni halok bo'lishi mumkinligi isbotlangan. Bilasiz, fitoftora kasalligi qo'zg'atuvchisi asosan nam sharoitda ko'proq, yuqori namlikda, yomg'irda tez rivojlanuvchi kasallik turlaridan biri hisoblanadi. Fitoftorosni mana asosan talab etiladigan harorati 10 gradusdan 25 gradusgacha talab etadi. Shu havo haroratida zararlanish yuqori bo'lib hisoblanadi. Bilamiz, fitoftoros kasalligi dog' hosil qilgandan keyingi jarayonda ularning rivojlanish sikli va qarshi kurash choralarini shu bilan birgalikda tavsiya qilishimiz mumkin. Urug'larni doralash kerak. Asosan mana fungitsidlardan, ya'ni kasalliklarga qarshi kurash choralarida asosan fungitsidlardan foydalanish eng yaxshi tavsiya hisoblanadi. Mana Ridamil Gold 68% Ridamil Golddan foydalanish kerak. Fitosparin, ayniqsa biologik kurash chorasida Fitosparin M preparati, ya'ni pasta holatida chiqqan suyuq holatga o'tkazib, suyuq holatda 1,5 litrga 2 litr gektarga ishlatishimiz mumkin. Bu Fitosparin M tarkibida Bacillus subtilis bakteriyasi borligi va fitoftorozga eng yaxshi samarali vositasida qarshi kurashda ishlatishimiz mumkinligini tavsiya berishimiz mumkin. Keyingi kasalligimiz fuzarioz. Bilamiz, fuzarioz kasalligi asosan so'lish kasalligi. Uni belgisi so'lish. Uni kasallikni Gifamisis zamburug', Fusarium oxysporum leucopersicga qo'zg'atadi. U pomidorda boshqa ekinlarni zararlamaydi. Faqatgina mana forma degan bekorga aytilmagan Fusarium oxysporum forma leucopersicga. Demak, dunyoda barcha mamlakatlarda uchraydi. Shu bilan birgalikda O'zbekistonda ham bu kasallik keng rivojlangan kasallik turidan biri hisoblanadi.
Mana qarang, ko'rinishi, o'tkazuvchi asosiy sababi fuzariozni kelib chiqish sababini tekshirmoqchi bo'lsangiz, analiz qilmoqchi bo'lsangiz, diagnostika asosan fuzarioz to'qimalarni, ya'ni o'tkazuvchi to'qimani, o'simlikning o'tkazuvchi to'qimasini zararlaydi. Mitseliylari to'lib o'simlikni zamburug' chiqargan toksinlari orqali to'qimani zararlaydi. Oqibatda mana ko'rinishi, o'suv davridagi holati oqibatda o'simlikni butunlay so'litadi. Demak, keyingi jarayonlarda fuzarioz so'lishni asosan mana mikroskopik ko'rinishi, ularning koniziyalarni ko'rinishi, ularning o'suv davridagi holati, ularni asosan fuzarium oxysporin forma likopersikini talab etiladigan harorati 21 gradusdan 33 gradusgacha, hatto 28 gradusda optimum harorat rivojlanadi. Bu kasallik issiqsevar kasallik turlaridan biri hisoblanadi. Bunga qarshi kurash choralarida chidamli navlarni ekish, almashlab ekishni joriy qilish, agrotexnik tadbirlarni joriy qilish yaxshi samara beradi. Undan tashqari fitosporin M, boya aytib o'tdik, Bacillus subtilis eng yaxshi samara beradigan preparatlardan biri hisoblanadi. Mana endi bakterial rak kasalligi qarang. Bakterial rak kasalligi Corynebacterium michigansis bakteriyasi qo'zg'atadi. Bu asosan bakteriya ta'sirida o'simlikni o'suvchi to'qimalari zararlanadi. Bunday zararlangan o'simliklar butunlay so'lib nobud bo'ladi. Keyingisi mana mevadagi holati, ko'rinishi, simptomlari, belgilari. Mana bakterial rakni dalada o'suv davrida mevalarda mana yaqindan olib qaraganda mikroskopik tekshiruv asosiy mevalardagi ko'rinishi, barglardagi ko'rinishi va o'tkazuvchi to'qimani zararlash holatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu kasallik bilasiz, asosan urug'larni dorilash orqali kasallikni oldi olinadi. Urug'larni dorilash kerak. 30 daqiqa davomida sovuq suvda yuvish kerak. Undan tashqari yakunlash kerak, sog'lom o'simliklarni tanlab olish kerak, tuproqlarni fumigatsiya qilish orqali qarshi kurash choralarini olib boramiz. Mozaika kasalligi bor, bilasiz. Kasallikni kukumis virusi qo'zg'atadi. Bu kasallik ham butun o'suv davrida asosan belgilariga qarab aniqlanadi. O'suv davrida bilasiz, virusning kasalliklarini asosan tashuvchi urug' orqali, undan tashqari urug'larning eskirishi, urug'larni qarishi tufayli yuzaga keladi. Undan tashqari hasharotlar ham, so'ruvchi hasharotlar ham virusning kasalliklarini tashiydigan xususiyatlar bor. Virus bilasiz, o'simlikda umuman holatini, mana bargini ko'rsangiz, deformatsiyaga uchratadi. Ya'ni shakllarini o'zgarishiga sabab bo'ladi. Undan tashqari mana ipsimon shaklda hosil bo'ladi. Xloroz mikrozlarni paydo qilishiga virusning kasalliklar sababchi bo'ladi. Bunga ham albatta ochiq dalalarda olib boradigan bo'lsak, boya aytib o'tganimdek, shira, trips, saratonga qarshi sistemali insektisidlarni qo'llash yaxshi samara beradi. So'ruvchi zararkunandalar har doim virusning kasalliklarni tashishga, ya'ni vektor vazifasini bajarishda muhim rol o'ynaydi. Shu uchun insektisidlarni samarasini qo'llab, ya'ni samarali insektisidlarni qo'llab, zararkunandalarga qarshi kurash chorasini to'g'ri olib borsakkina biz virusning kasalliklarini bilan chalinishini, o'simliklarning oldini olamiz. Piyozni qarang. Piyozda O'zbekistonda o'sha piyoz juda ko'p joylarda, mintaqalarimizda, viloyatlarda piyoz ekiladi, bilasiz. Piyozga asosan zarar beradigan kasallik bu alternarius kasalligi hisoblanadi. Buni kasallik qo'zg'atuvchisi Alternaria fori. Alternaria dunyoning barcha mintaqasida uchraydigan kasallik turi hisoblanadi. Mana bargda oldin qaynoq suvga o'xshaydida, mana o'xshash dog'lar paydo bo'lishi, tez-tez qo'ng'ir tus olishi kabi, konsentrik dog' hosil qilishi kabi boshqa kasalliklardan muhim farq qiladi. Mana bu ko'rinishi, bu konidiyalarni mana qarang, bo'ynini uzunligi bilan boshqa kasalliklardan asosan farq qiladi. Mana ko'rinishi jihatidan qarasangiz belgilari bu. Undan tashqari soxta unshudring, mana dalalarda bu O'zbekistonda juda ham keng tarqalgan kasallik turi hisoblanadi. Nam havoda
juda ham tez ko'payadi. Pernospora sklidinae kasallik qo'zg'atuvchisi O'zbekistonda keng tarqalgan, diffuz shakli juda yuqori, tarqalish tezligi yuqori, soxta un shudring, ya'ni obligat parazitlar turiga kiradi. Aynan bu kasalliklarga qarshi kurash uchun almashlab ekishni har 4 yilda almashlab ekishni joriy qilish kerak va hosildorlikni oshirish kerak. Undan tashqari mana urug'liklarni almashtirish kerak. Asosan ertangi karam, bodring, pomidor, kuzgi g'alla, yoz bo'yi ekilmagan shudgor piyoz uchun yaxshi o'tmishdosh hisoblanadi. Mana shu jarayonlarni to'g'ri olib borilsa, begona o'tlarni chiqarib tashlasa, yurib tashlansa, qarshi kurash choralarini to'g'ri amalga oshirilsa, shundagina bu kasalliklarni oldini olgan bo'lamiz. Bundan tashqari piyoz bakteriozi, Ervinia carotivora kasallik qo'zg'atuvchisi bakteriyali kasallik, mana ko'rinishi, qarang, dalalardagi holati, jarohatlar olgandagina, o'sha yengil jarohat olsa ham piyoz barglaridagi bakterial kasalliklarni, bakterial kasallik bilan zararlanishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ayniqsa piyozni nima deydi, saqlash davrida ham omborxonalarda jarohat yegan, mexanik shikast yegan jarayonlarda bakteriyalarni, undan tashqari bakteriyalar bilan zararlanishini ko'rishimiz mumkin. Hasharotlar orqali ham hasharotlar zararlagan joyida ham bakteriyali kasallik bilan zararlanishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Kurash chorasida asosan omborxonalarga joylash uchun ularni -3 + 1 gradusgacha holatda piyozni nima qilishimiz kerak bo'ladi? Saqlashimiz kerak. Shundagina biz kasallikni oldini olamiz. Bahorda urug'ni ekishdan oldin piyoz bosh va sarimsoq bo'laklarini 40-45 gradus haroratda 8-16 soat davomida qizdirish talab etiladi. Biz qizdirish orqali, urug'larni issiq suvda ivitish orqali asosan mikroblardan, mikroorganizmlardan xoli qilib, keyin biz dalada urug'larni ekishga tavsiya qilamiz. Keyingisi mana karam kasalligi. Mana karamdagi asosiy belgi qo'zg'atuvchisi Alternaria brassica. Brassica kasallik qo'zg'atuvchisi hisoblanadi. O'zbekistonda ham juda keng tarqalgan kasallik hisoblanadi. Qo'zg'atuvchi 1 va 2 yil ekinlarni zararlaydi. Asosiy zarari urug'lik karamda ko'proq uchraydi. Mana belgilarini ko'rsangiz, asosan konsentrik dog' hosil qiladi barg yuzalarida. Mana bu esa karamni mikroskopik kanidiyalarning mikroskopik ko'rinishi hisoblanadi. Kanidiya bosh karam omborxonalarda karam boshlarida kanidiyalar bilan saqlanar ekan, infeksiya manbai. Asosan o'sha infeksiya shag'da saqlanishi bilan namoyon bo'ladi. Keyingisi aynan karamdagi holat, ya'ni o'sha karamda uchraydigan alternarius kasalligiga qarshi kurash chorasida birinchi nima qilishimiz kerak? Ochiq havoda quritib olishimiz kerak urug'lik ekinlarni. Undan tashqari issiq 30 gradus havoda 24 soat davomida qaytadan quritish shart. Chunki ketma-ketlikda bosqichma-bosqich quritish orqali urug'liklarni biz kasalliklardan xoli qilamiz. Undan tashqari ekishdan oldin urug'ni 40-50 gradusli suvda 20 minut ivitib olish, quritish, fungitsid bilan doralash, urug' dorilar bor-da, shular bilan doralash eng yaxshi samara hisoblanadi. Undan tashqari begona o'tlarni yo'qotish kerak bilasiz dalada. Qoldiqlarni yo'qotish kerak, tuproqni dezinfeksiya qilish kerak. Asosan profilaktik chora-tadbirlarni ham o'z vaqtida olib borsak, demak kasalliklarni oldini olgan bo'lamiz va o'sha kasallik qo'zg'atuvchilari keyingi yilga biz bashorat qilishimiz kerak-edi. Mavsum davomida qanday kasallik bilan zararlanishi mumkin. Mana shu kasalliklarni oldini olgan bo'lamiz. Sabzida ham mana kasallik qo'zg'atuvchisi bilasiz, o'suv davrida ham asosan Alternaria bradicina O'zbekistonda juda keng tarqalgan kasallik qo'zg'atuvchisi. Bularni saqlash davrida ham bu kasallik bilan zararlanishini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari kashnij, selderi, petrushka va boshqa ekinlarni ham zararlash xususiyatiga ega kasallik qo'zg'atuvchisining asosiy belgilari mana shulardan iborat. Biz kurash choralarini oladigan bo'lsak, oqchirish kasalligi, alternarius kasalliklariga qarshi kurash choralarida avvalambor 10 litr suvga 1,5-2 kg ohak, 10 g mis sulfat eritmasi bilan oqlab, o'sha narsalarni purkash